Assalomu alaykum hammaga. Chorva ishqibozlari. Mana bugun Adas bozoridan syomka boshladik. Tarozi xizmatlari hali ham bo'lyapti. Sanamiz 7 2025-yil 3-oy 7-mart. Mollar narxlarini yoritib boramiz. Faqat sizlardan bir iltimos, kanalni bir qo'llab-quvvatlab, подписка bo'lib, o'ynay like deganlardan bosib, qo'llab tursalar bizga katta ko'mak bo'ladi. Nima deydi? Yana ham shu mana kanalni rivojlanishiga yordam bo'ladi. Nech puldan qanday bo'lyapti, yana biza chiqqan mollarni narx navosini aytib boramiz. Sog' bo'linglar. Biza boshladik. Shu alo navosi tortmoqchi bo'lyapti. Qani necha kilo chiqgan? Aka, oldida yaxshi ushlaysiz, haymi oldidan aka? Ko'tarib olaymi tepada? Yo, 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 yo. Eshikni qulflamang lekin. Orqaroqqa tur, orqaroqqa. Illaga bir kishi tursin, illaga ham yordam qilsin. O'tkazmang, o'tkazmang aka, o'tkazmang. O'tkazmang. Chiqmayapti tarozi. 600 kilo kelmaydi. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi, teginmanglar. Qo'yib yuboring. Eshikni yoping, eshikni sal yoping. 600 603 kilo aka, chiqaring. Qancha? 603. To'g'ri haydaganda ketdik. Bu nechidan ketdi aka? De, tarozi tortib ketadi. Unaqa qilmang, unaqa qilmang, tortib ketadi tarozini. O'tkazmang, o'tkazmang. O'tkazmang, sindiraveradi. Sindiraveradi. Shaqa turing shu tarafga. 447 aniq. Chiqaring. Hey, buni ham bitta qo'ling qarang. Bu kimniki bu? Pulniki. Qayda? Ha, pulni kim beradi? Men beraman-da, jo'ra, men beraman. O'zidan kiringizda, mayda kiring Ha, o'zi. men ham kiraymi? Ha, sizga pul olmayman. Yo'qmi? Bu ham chelak tarozi bermasin. Ha. Dumini burang zavod bo'ladi. Bo'ldi. Hech tarozi chiqmagan. Ay, nega qarab? Bor, mana. Qo'y, tamom, mana. Bosib turmangda, bosib turmang. Haqi. 325. Oching. Bo'ldimi? 325 mi? Ha.